أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men o'tgan xutbada Abdurrahmon ibn Avfni zikr qilayotgan edim. U haqidagi biroz zikr qolgan edi. Uni men bugun aytib o'taman. Hazrati Abdurrahmon ibn Avfning Umayya ibn Xalf bilan eski do'stona munosabatlari bor edi. Bu haqda Buxoriyda batafsil rivoyat qayd etilgan. Hazrat Abdurrahmon ibn Auf rivoyat qilib shunday deydi: Men Umayya ibn Xalfaga, siz Makkada mening mol davlatim va farzandlarimni muhofaza qiling. Men sizning Madinadagi mol davlatingizni qo'riqlayman, deb xat yozdim. Men ismimni Abdurrahmon deb yozganimda Umayya, men Abdurrahmonni tanimayman, siz johiliya davridagi ismingizni yozing, dedi. Shunda men ismimni Abdu Amr deb yozdim. Badr g'azotida odamlar uxlayotgan paytda men bir tog' tomon chiqib ketdim toki Umayyani qo'riqlayin. Hazrati Bilol qayerdadir Umayyani ko'rib qoldi. Chunonchi u Ansoriylar davrasiga borib, u kishi Umayya ibn Xalifdir. Agar u omon qolsa, undan men omon qolmayman, dedi. U yerdan Hazrati Bilol bilan birga bir necha kishilar bizni quvib chiqdilar. Men ular bizga yetib olishadi, deya qo'rqdim. Shunda men Umayyaga, men siz bilan o'g'lingizni tutqun qilib ushlab olaman, dedim. Ammo musulmon hujumchilari Hazrati Bilol bilan birga kelganlarida men Umayyaning o'g'lini orqada qoldirdim toki hujumchilar u bilan to'qnashib urushishi bilan ovora bo'lsa, biz uzoqroqqa ketib qolamiz. Chunonchi ular Umayyaning o'g'lini o'ldirib qo'yishdi. Ammo mening xila tadbirim foyda berishga ular yo'l qo'ymadilar. Ular bizning izimizdan tushdilar. Umayya semizroq kishi bo'lganligi uchun u yoq bu yoqqa tezroq jilolmadi. Ular bizga yetib olgach, men Umayyaga siz o'tirib oling, deganimda u o'tirib oldi. Men uni qutqarish uchun o'zimni uning ustiga tashladim. Ular mening ostimdan uning tanasiga qilichlar sanchib uni o'ldirishdi. Ulardan birining qilichi bilan mening oyog'im ham yaralandi. Tobiriy nomli tarix kitobida bu voqeaning yanada tafsilotlari quyidagicha qayd etilgan. Hazrat Abdurrahmon ibn Auf deydi: Makkada Umayya ibn Xalf mening do'stim edi. U paytlarda mening ismim Abdu Amr edi.
Makkada islomni qabul qilganimda ismimni Abdurrahman deb qo'yildi. U men bilan uchrashgan joyda: "Ey Abdu Amr, sen otang qo'ygan nomdan voz kechsanmi?" deb so'radi. Men "Ha" derdim. Shunda u: "Rahmonni tanimayman. Yaxshirog'i shuki, sen boshqa bir nomni tanla. Men seni u bilan chaqirmayman. Zero seni eski noming bilan chaqirsam, sen javob qaytarmaysanmi? Men tanimagan nom bilan seni chaqirmayman" derdi. Hazrat Abdurrahman ibn Auf deydi: "U meni Abdu Amr deb chaqirganida javob qaytarmasdim. Men unga: "Ey Abu Ali, sen xohlagan nom bilan chaqirgin, ammo eski ismim bilan chaqirsang javob qaytarmayman" dedim. U: "Mayli, isming Abdu Iloh bo'ladi" dedi. Shunda men ham "Xo'p" dedim. Chunonchi shundan so'ng u kishi men bilan uchrashganida Abdu Iloh deb chaqirardi. Men ham unga javob qaytarardim. Badr maydonida men Umayya ibn Xalf bilan uchrashdim. Umayya bilan birga uning o'g'li Ali ham bor edi. U o'z otasining qo'lidan tutib olingan edi. Menda bir necha zirh bor edi. Umayya meni ko'rganida mening jahiliya davrimdagi Abdu Amr ismim bilan chaqirdi. Men unga javob qaytarmadim. Umayya meni Abdu Iloh dedi. Chaqirganida javob berdim. Umayya dedi: "Agar senda mening biron bir haqqim bo'lganida men sen uchun senda bor zirhlaringdan yaxshiroqman. Men zirhlarni yerga qo'yib Umayya va uning o'g'li Alining qo'lidan ushlab oldim. Umayya dedi: "Bugun Badrda kechgan kunimdek kunni ko'rmaganman." So'ngra Umayya: "Sizlarning orangizdagi tuya qushning qanotini ko'kragiga osib olgan kishi kim?" deb so'radi. Men: "U Hamza ibn Abdul Muttolibdir" deya javob berdim. Umayya dedi: "Bizni bu ahvolga solgan o'sha kishidir. Men ular ikkalasini qo'llaridan ushlab ketayotgan edim. To'satdan Bilol Umayyani men bilan ko'rib qoldi. Umayya Makkada Hazrati Bilolni islomdan qaytarish uchun qattiq azob uqubatga solgan edi. U ularni Makkadagi Harson toshlariga qattiq jaziramada beli bilan yotqizib, so'ngra og'ir toshlarni ko'kragining ustiga bostirib qo'yardi. Yana unga: "Sen Muhammadning dinini tark etmaguningacha jazolanasan" derdi. Ammo Hazrati Bilol azob uqubatga qaramay: "Ahad, ahad, ya'ni u zot yagonadir. U zot yagonadir" derdi. Hazrat Bilol: "Umayyani ko'riboq. Kofirlarning boshlig'i Umayya ibn Xalf shu yerda. Agar u omon qolsa, unda men omon qolmayman" deb qichqirdi. Hazrat Abdurrahman ibn Auf deydi: "Men buni eshitib, siz mening tutqunlarim haqida shunday deysizmi?" dedim. Hazrat Bilol qayta-qayta: "Agar bu kishi omon qolsa, men omon qolmayman" deb aytaverdi. Men ham unga o'sha javobni qaytaraverdim. So'ngra Hazrat Bilol balandroq ovoz bilan: "Ey Allohning ansoriylari, kofirlar sardori Umayya ibn Xalaf shu yerda. Agar u omon qolsa, unda men omon qolmayman" deb qattiq qichqirdi. Hazrat Abdurrahman deydi: "Buni eshitib ansoriylar yugurib kelishdi. Ular bizni to'rt tomondan qurshab olishdi. Hazrat Bilol qilich bilan Umayyaning o'g'liga hujum qildi. U hujum natijasida yerga quladi. Umayya qo'rqib rahimali qichqiriqdi: "Men bunday qichqiriqni hech ham eshitmaganman. Men unga: "Qochib keting. Xudoga qasamki, men sizga hech yordam berolmayman"
dedim. Shundan so'ng ansoriylar ular ikkalasiga hujum qilib ularni qatl etishdi. Hazrat Abdurrahman ibn Auf, Alloh taolo Bilolga rahim qilsin. Zirhlarimni ham boy berdim. Asirlarimni ham u mendan zo'rlab tortib oldi, dedi. Hazrat Abdurrahman ibn Auf Uhud jangida ham ishtirok etgan. Uhud g'azati kuni odamlar tarqalib ketganda Hazrat Abdurrahman ibn Auf Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan sobit qadam bo'lib turdi. Uhud g'azati kuni Hazrat Abdurrahman 21 ta joydan yaralangan edi. Oyog'i ham qattiq jarohatlangan. Natijada u oqsoqlanib yurardi. Oldingidagi ikki tishi ham singan. Hazrat Ibn Umardan rivoyat qilinadi. 6 hijriy yilining Shabbon oyida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdurrahman ibn Auf qo'mondonligida 700 kishini Davnatul Jandal tomonga jo'natdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z muborak qo'llari bilan qora rang sallani uning boshiga bog'ladilar. Osilib turgani uchun yelkalari o'rtasiga qo'ydilar. So'ngra Uzoh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ey Abu Muhammad, menga Davmatul Jandal tarafidan xatarli xabarlar kelib tushmoqda. U yerda Madinaga hujum qilish uchun lashkar to'planmoqda. Siz Alloh taolo yo'lida jihod qilish uchun u yoqqa boring. 700 nafar mujohid siz bilan brigadir. Davmatul Jandagiga yetib borgach, u yerning boshlig'ini hamda Qalb qabilasini birinchi islomga chorlang. Ammo agar vaziyat jang qilishga to'g'ri kelib qolsa, unda birovni aldamang, xiyonat qilmang, ahd buzarlik qilmang. Yosh bolalar hamda ayollarni qatl etmang. Alloh taolodan bosh tortgan kishilardan dunyoni poklab qo'ying. Ya'ni ushbu ehtiyot chora bilan jang qilishga ruxsat bor. Chunonchi Hazrat Abdurrahman ibn Auf davomiga yetib borgach, u kungacha ularga islom da'vatini yetkazib turdi. Ular esa 3 kunga qadar inkor etib turishdi. Shundan so'ng ularning nasroniy boshlig'i Asbah ibn Amr qalbi islomni qabul qildi. Hazrat Abdurrahman ibn Auf butun ahvolni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yozib jo'natdi. Uzoh sallallohu alayhi vasallam, siz Sardonning qizi Tamozarga uylanib oling, dedilar. Hazrat Abdurrahman ibn Auf unga uylanib, u bilan birga Madinaga qaytib keldi. Tamozar keyinchalik Ummu Abu Salmo deb nomlandi. Umar ibn Abdulazizdan rivoyat qilinadi. 14-yinchi yili Jisar jangi paytida Hazrat Umar radhiyallohu anhuga Hazrat Ubayda ibn Mas'udning shahid etilgani to'g'risida xabar keldi. Jisra jangi to'g'risida oldin ham zikr etilgan. Eronliklarning bir fili uni ezib yuborgan edi. Qisqasi, Hazrat Umarga uning shahid bo'lgani haqida xabar yetib keldi. Yana Forsiylarning Kisro oilasidan bir kishini qidirib, o'zlariga podshoh qilib olgani to'g'risida xabar yetganida, u zot muhojir va ansorilarni jihodga chorlab, Madinadan yo'lga chiqib, Saror nomli joyga qo'ndilar. Saror Madina yaqinidagi bir tog'ni nomi bo'lib, Madinadan 3 mil uzoqda Iroqqa boradigan yo'lda joylashgan. Qisqasi, Uzot roziyallohu anhu u yerda qo'nib, Hazrati Talha ibn Ubaydullohni oldinroq yo'lga chiqardilar, toki u Ahfasga yetib borsin va Uzot roziyallohu anhu lashkarining o'ng qanotiga Hazrati Abdurrahman ibn Aufni va chap qanotiga
Zubayr ibn al-Avam'ni yetakçi etib tayinladilar. Hazreti Ali esa Madinada o'zlariga o'rinbosar deb tayinlab qo'ygan edilar. Hazrat Umar odamlar bilan maslahatlashganlarida barchasi u zotga Eronga borishni maslahat berdilar. Lashkar Madinadan chiqib sarorga kelganga qadar Hazrat Umar hech kim bilan maslahatlashmagan edilar. Sarorga yetib borib u zot maslahat soldilar. Hazrat Talha qaytib kelgach u ham odamlarning fikriga qo'shildi. Hazrat Abdurrahman u zotni u yoqqa borishdan qaytargan kishilardan edi. Hazrat Abdurrahman u zotni qaytarish sabablarini bayon etib shunday deydi: "Men bundan oldin hech kimga o'z ota-onalarimni qurbon qilmaganman. Na bundan keyin shunday qilaman. Ammo bugun aytamanki, ey ota-onam fido bo'ladigan zot, bu ishning oxiriga qarorini menga topshirib qo'ying." Hazrat Abdurrahman o'sha payt xalifa bo'lgan zot Hazrat Umarga shunday javob qaytardi. Hazrat Abdurrahman dedi: "Siz Saror nomli joyda to'xtab tursangiz va katta lashkarni yo'lga otlantirib qo'ysangiz, siz boshdan hozirgacha lashkarlaringiz haqida Alloh taoloning qarori qanaqa bo'lganini ko'rib bo'lgansiz. Agar lashkaringiz mag'lubiyatga uchrasa, u sizning mag'lubiyatingizdek bo'lmaydi. Agar siz ilk boshdayoq qatl etilsangiz, unda ehtimol musulmonlar hech qachon La ilaha illalloh deb guvohlik berolmaydilar." Bu suhbat bo'layotgan paytda Hazrat Umar bir kishini lashkarlarga qo'mondan etib jo'natish uchun izlayotgan edilar. Ushbu asnoda Hazrat Umar roziyallohu anhu huzuriga Hazrat Sa'adning xati yetib keldi. Hazrat Sa'ad u payt Najda sadaqatlarini to'plash uchun tayinlangan edi. Hazrat Umar roziyallohu anhu Hazrat Abdurrahman ibn Avfning gaplarini eshitdilar. "Mayli, menga kim qo'mondon bo'lib tayinlashimni ko'rsating," dedilar. Hazrat Abdurrahman: "Sizga u insonni topildi," dedi. Hazrat Umar undan uning kimligini so'raganlarida Hazrat Abdurrahman: "O'rmon sheri Sa'ad ibn Malik," dedi. Ya'ni u kishi o'ta botir hamda yaxshi qo'mondondir. Uni qo'mondon etib tayinlab qo'ysangiz," dedi. Qolgan kishilar ham uning fikrini qo'llab-quvvatladi. Bu rivoyat tarixi tabriyda qayd etilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam turli qabila hamda sahobalarga istiqomat uchun joylarni taqsimlab bergan edilar. Hazrat Abdurrahman ibn Avf qabilasiga Masjidi Nabaviyaning orqa tomonida xurmo daraxtlariga orasida istiqomat qilish uchun joy taqsimlangan edi. Keyinroq Hazrat Abdurrahman ibn Avf va Hazrat Umarga ko'chmas mulk sifatida ham joy ajratib bergan edilar. Keyinchalik Hazrat Umar avlodlarini bu joyni Hazrat Zubayr sotib olgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdurrahman ibn Avfga Alloh taolo musulmonlarga Shom ustida g'alaba ato etganida falon joy sizniki bo'ladi deb va'da bergan edilar. Hazrat Abdurrahman ibn Avf shunday saodatga ham musharraf bo'lganki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning orqasida namoz o'qiganlar. Hazrat Mug'ayyid rivoyat qilib shunday deydi: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga Tabuk g'azotida ishtirok etgan edim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozidan oldin qazoyi hojat uchun chiqdilar. Men suv meshini ko'tarib Uzo sallallohu alayhi vasallam bilan birga bordim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hojatlaridan bo'shab mening yonimga qaytib kelganlarida qo'llariga meshdan suv quya boshladim.
Uzat sallallahu aleyhi ve sellem ikkele kullarını 3 mertte yüldüler. Sonra öz mübarek yüzlerini yüldüler. Sonra kullarını köylekleri yengiden çıkarışka hareket kıldılar. Sen yengi tarihliği bahis köylekleri astıdan teşkarige çıkara başladılar. Sonra tırsakları geçe yudular. Sonra mahsullarige mas tarttılar. Sonra kaytip geldiler. Men ham Uzo sallallahu aleyhi ve sellem bilen kaytip geldim. Biz kavm aldıge kelgenimizde ular Hazreti Abdurrahman ibn Avf imamligide namaz okuyatken idiler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge bir rekat nasip kıldı. Yani bu payet adamlar Bomdat namazdagi birinci rekatını okup bulgen idiler. Uzo sallallahu aleyhi ve sellem ikinci rekatını adamlar bilen safta turup okudular. Hazreti Abdurrahman ibn Avf namazını tüyetken eden sonra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz namazlarını to'liqlash uchun, ya'ni qolgan rakatlarni o'qish uchun turganlarida musulmonlardan tashvish paydo bo'ldi va ular ko'proq tasbih qila boshladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z namozlarini tamomlab odamlarga e'tibor qaratdilar va yana dedilar: "Sizlar to'g'ri qildingiz." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning namozi vaqtida ado etganlari uchun roziliklarini bildirdilar. Hazrati Mug'ayr dedi: "Biz yetib borgach, Hazrati Abdurrahman ibn Avfni orqa safga o'tkazishga iroda qilgan edim. Biroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'yavering, u namozni o'taversin" deb marhamat etdilar. Namozdan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Har bir payg'ambar o'z hayotligida ummatining biron bir solih kishisi orqasida albatta namoz o'qiydi" deb marhamat qildilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga juda katta sharaf ato etdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Nafaqat siz namozga imomlik qilib to'g'ri ish qildingiz" dedilar, balki u kishining solih kishi ekanligini ham tasdiqladilar. Ya'ni bir rivoyatga ko'ra Hazrat Abdurrahman ibn Auf peshin namozidan oldin nafl namozini cho'zib o'qidilar. Ammo azon eshitishi bilanoq darhol namozga kelib qolar edi. Yana bir rivoyatda deydi: "Men Abdurrahmonni xonai Ka'bani tavof hamda ey Alloh, meni nafs xasisalaridan saqlagin" deb duo qilayotganini ko'rganman deydi. Hazrat Abdulloh ibn Umardan rivoyat qilinadi: "Qaysi yili Hazrat Umar xalifa etib saylangan bo'lsalar, o'sha yili u zot Hazrat Abdurrahman ibn Avfni hajga amir etib tayinlagan edilar. Abu Salma ibn Abdurrahman rivoyat qilib deydi: "Bir marotaba Hazrat Abdurrahman ibn Avf Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga bitlarining ko'pligidan shikoyat qilib: "Ya Rasululloh, menga ipakdan tayyorlangan libos kiyishga ruxsat bersangiz" deb iltimos qildi. Oddiy paxtadan tikilgan libos sabab bitlar paydo bo'lgan bo'lsa kerak. Bu payt Hazrat Abdurrahman ipak libosini kiyishga ruxsat so'ragan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga: "Mayli, kiya qoling" deb ruxsat bergan edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Hazrati Abu Bakr vafot etganlaridan so'ng Hazrat Umar xalifa etib tayinlanganlarida Hazrat Abdurrahman ibn Avf o'z o'g'li Salma bilan birga Hazrat Umar huzurlaridan hozir bo'ldi. Abu Salma ipak libosini kiyib olgan edi. Hazrati Umar: "Bu nimani kiyib olgansiz?" deb aytib, Abu Salmaning giriboniga chang solib ko'ylakni yirtib yubordilar. Hazrat Abdurrahman ibn Avf Hazrat Umarga: "Siz bilmaysizmi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga ruxsat bergan edilar" dedi. Hazrat Umar unga: "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizga bitlarning ko'pligi bois ruxsat bergan edilar. Sizdan bo'lak boshqa hech kimga ruxsati yo'q" dedilar.
Sa'd ibn Ibrohimdan rivoyat qilinadi. Hazrat Abdurrahman ibn Auf bir ridoni o'rardi. Uning narxi 400 yoki 500 dirham edi. Ya'ni u nihoyatda qimmatbaho libosni kiyar edi. Endi Alloh taoloning inoyatlariga qaranglar. Hijrat qilganida uning hech narsasi yo'q edi. Biroq undan keyin qimmatbaho liboslarni kiygan va Alloh taolo unga ko'p mol-mulk ato etgan. Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhu o'zlarining o'lim betobligi chog'ida o'zlaridan keyin Hazrat Umarni xalifa etib tayinlab qo'yganlar. Hazrat Abu Bakr bu haqda iroda qilganlarida Hazrat Abdurrahman ibn Afni chaqirib, siz Umar to'g'risida qanaqa o'y fikrdasiz deb so'raganlar. Hazrat Abdurrahman ibn Auf dedi: Ey Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, xalifasi u kishi siz o'ylaganday boshqalarga nisbatan afzalroqdir. Biroq uning mizojida biroz qattiqqo'llik bor. Hazrat Abu Bakr dedilar: Sizlar meni yumshoq tabiat ko'rganlaringiz bois u biroz qattiqqo'llik qilar edi, toki muvozanat saqlanib tursin. Hazrat Abu Bakr yana dedilar: Bu mas'uliyat unga topshirilganida u bunday ko'p narsalarni tark etib qo'yadi. Sizlar unda qattiqqo'llikni kuzatmaysizlar. Hazrat Abu Bakr yana davom etib dedilar: Ey Abu Muhammad, men uni Teron kuzataman. Men biror bir ish yuzasidan g'azablanganimda Umar doimo menga rozi bo'lishni maslahat berardi. Umarning maslahati yumshoqlikdan iborat bo'lardi. Men haddan ziyod yumshoqlik qilganimda menga qattiqqo'llikdan foydalanishni tavsiya qilardi. So'ngra Abu Bakr yana dedilar: Ey Abu Muhammad, men sizga aytgan gaplarni hech kimga zikr etmang. Hazrat Abdurrahman xo'p dedi. Makkani fath etishdan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam turli taraflarga ba'zi delegatsiyalarni yuborgan edilar. Hazrat Khalid ibn Validni Banu Jazimiy tomonga jo'natdilar. Banu Jazimiy jahiliya davrida Hazrat Abdurrahman ibn Avfning otasi Avf va Hazrat Xolidning amakisi Faqih ibn Mug'ayirni qatl etgan edi. Hazrat Xolid qo'llaridan xatolik sabab bu qabilaning bir kishisi qatl etildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu ishdan xabar topganlarida uni yoqtirmadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning xun haqqini ham ado etirdilar va Hazrat Xolid ulardan olgan narsalarining badallarini ham ado etdilar. Hazrat Abdurrahman ibn Auf Hazrat Xolidga: Siz uni amakingizni qatl etganlari uchun qatl etdingizmi? Dedi. Hazrat Xolid bunga javoban biroz qattiq javob qaytarib: Ular otangizni ham qatl etganlar-ku, dedi. Hazrat Xolid yana dedi: Siz shu kunlarni uzaytirmoqchisiz. Ya'ni siz dastlab iymon keltirganlaringizdan foydalanmoqchisiz. Siz uni o'zingizga e'zoz deb bilasiz. Shuning uchun menga shunday gapiradigansiz. Hazrat Xolid biroz xafagarchiligini izhor etgan edi. Bu gap Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yetganida Uzza sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Mening sahobalarimni qoldirib qo'yinglar. Mening jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar sizlardan birontangiz Uhud tog'ichalik oltinni sarflasa ham ularning ozgina infoqlariga yetmaydi.
bu kişilerin makam mertebesi öte yüksek. Destlerki sahabelerinin kurbanlıkları öte köp idi. Onlarını takkaslaş mümkün emez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdurrahman doğrusuda o Müslümanlar sardarının sardarıdır diye merhamet kıldılar. Uza sallallahu aleyhi ve sellem yine dediler. Abdurrahman Osmanda ham amirdir, yerde ham amirdir dediler. Hazreti Abdurrahman ibn Avf bir marta şu kadar qattiq beytob bo'ldi ki, hatto hushidan ketdi. Ushbu vaziyatni ko'rib, zarjasi og'izdan qattiq qichqiriq ovozi chiqdi. Sog'lig'i yaxshi bo'lganida Hazrat Abdurrahmon dedi. Hushimdan ketganimda mening oldimga ikki kishi keldi. Ular ketdik, g'olib va amin zot oldida qaroringizni chiqartiramiz, deyishdi. Bu ikkala kishiga yana bir uchinchi kishi uchradi. U dedi, buni olib bormanglar. Zero bu onasini qornidanoq saodatman kishi edi. Hazrat Abdurrahmon bu manzaralarni ko'rgan edi. Nafil ibn Ayos Qazili deydi. Hazrat Abdurrahmon ibn Avf davramizda o'tirar edi. U juda yaxshi sherik edi. Bir kuni u bizni o'z uyiga olib bordi. G'usl qilib tashqariga chiqib, bizning oldimizga bir idish olib keldi. Unda non va go'sht bor edi. Shundan keyin nima yuz berganini bilmaymiz. U yig'lay boshladi. Biz undan, "Ey Abu Muhammad, nega yig'layapsiz?" deb so'raganimizda, u shunday dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan şundaq ahvalda köz yumdiler ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve aile azaları arpa nonunu ham toyup yemediler. Min qaysi narsa üçün biz orqada qolgan bulsak, onun biz üçün yaxşı ekenliğini bilmeymen. Yani şu kadar hayat bulup turuş biz üçün yaxşı mı? Yoki qandaydir sinovmi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarining uzot sallallohu alayhi vasallam va uzot oila a'zolari uchun his tuyg'ulari ana shunday edi. Sahobalarning bu his tuyg'ulari faqat uzot sallallohu alayhi vasallam va uzotning oila a'zolari uchun bo'lmay, o'zaro ham xuddi shunday ahvolda edilar. Abdurrahmon ibn Avf roziyallohu anhuga taom keltirdilar. U ro'zador edi. Tansiq taom dasturxonga tortilganida Hazrat Abdurrahmon yegani undan bir luqma olib og'ziga solgach hissiyotga berilib shunday dedi. Mus'ab ibn Umayr roziyallohu anhu o'ldirildi. U mendan yaxshiroq edi. Kafanlashga bir dona chopondan boshqa narsa topilmadi. Agar boshi yopilsa, oyog'i ochilib qolar, oyog'i yopilsa, boshi ochilib qolardi. Hamza shahid bo'ldi. U ham mendan yaxshi edi. Keyin mol dunyodan bizga mo'l kul berildi. Hatto hasanatlarimiz bizga bu dunyoda yo'q berib qo'yilgandek ko'rinib qolardi, dedi. So'ng yig'lay boshladi. Taomini ham yemadi. Sahobalarning Alloh taolodan qo'rquvi ana shunday edi. Ummul mu'minin Hazrat Umm Salma rivoyat qilib deydilar. Hazrat Abdurrahmon ibn Avf mening oldimga kelib, "Ey, mening onam, mol davlatlarimning ko'pligi meni xalok etib qo'yishidan qo'rqaman. Zero men Qurayshdan eng boy kishiman," dedi. Men dedim, "Alloh taolo yo'lida sarf qiling, aslo xalok bo'lmaysiz. Zero men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mening ba'zi sheriklarimdan shundaylar ham bo'ladiki,
Men ulardan ayrilganimdan so'ng ular meni qayta ko'rmaydilar deb aytganlarini eshitganman. Ya'ni u darajaga yeta olmaydilar. Hazrat Abdurrahman ibn Auf tashqariga chiqqanida yo'lda Hazrat Umar bilan uchrashdi va Hazrat Umarga bu gapni aytib berganida Hazrat Umar radhiyallohu anhu o'zlari Hazrat Umm Salma oldilariga borib, men sizdan Alloh taolaning nomiga qasam ichib so'raymanki, siz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ba'zi sheriklarim meni qayta ko'ra olmaydilar deb marhamat qilganlarini aytgansiz. Men ulardanmanmi? Deya so'radilar. Hazrat Umm Salma dedilar: "Yo'q, siz ulardan emassiz, ammo sizdan so'ng boshqa birov to'g'risida u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ko'rmaydi yoki yo'qmi deb aniq ayta olmayman. Ya'ni siz albatta ko'rasiz, ammo boshqa kishilar to'g'risida qat'iy ayta olaman. Bir narsa oydinlashishning oldin zikr etilgandek, Hazrat Abdurrahman ibn Auf Ash-Shari mubashiratdan biri edi. Bundan qat'iy nazar ham sahobalarda Alloh taoloning qo'rquvi bo'lib turar edi. Hazrat Abdurrahman Hazrat Umm Salmoning gaplarini eshitib qo'rqib sadaqa ihson qildilar. Abdullah ibn Abbas rivoyat qilardi. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu Shomga safarga chiqdilar. Sarg degan joyga yetib bordilar. Bu joy Shom va Hijoz chegarasi hududida joylashgan Tabuk vodiysidagi bir qishloqning nomidir. U Madinadan 13 tun uzoqlikda joylashgan. Lashkarlar amiri Abu Ubayda ibn al-Jarroh va uning hamrohlari qarshi oldi. Bu voqea Hazrat Umar xalifalik davrida 18-ci hijriy yili Shomda g'alabalar qozongandan keyin yuz bergan. U Shomda vabo tarqalganini xana xabar qildi. Shunda Hazrat Umar menga, ya'ni Ibn Abbosga, avval muhojirlarni huzurlariga chaqirib kelmoqni amr qildilar. Ular to'plangach Shomda vabo chiqqanini aytib maslahatlashdilar. Muhojirlar turli tuman fikrlar bildirdilar. Ba'zilar muhim vazifa bilan yo'lga chiqqanmiz, orqaga qaytmaymiz desalar, ayrimlar odamlarning, lashkarlarning va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarining bir qismi siz bilan qoladi. Ularni vaboga ro'para qilmog'ingizni hojati yo'q, deyishdi. Hazrat Umar bu gapni eshitib, sizlarga ruxsat, dedilar. So'ng menga ansoriylarni chaqirmoqni buyurdilar. Men ularni chaqirib keldim, ammo ular ham muhojirlar aytgan fikrlarni bildirishdi. Hazrat Umar ularga ham ruxsat berib yubordilar. Keyin menga Qurayshning shu yerdagi fath muhojirlaridan bo'lgan oqsoqollarini chaqirib kel, dedilar. Men chaqirib keldim. Ular Hazrat Umarga mutlaqo e'tiroz bildirmay bir og'izdan: "Bizning fikrimiz shuki, odamlarni olib ortga qaytsangiz, ularni bu mash'um vaboga giriftor qilmaysiz", deyishdi. Hazrat Umar odamlarga xitob qilib: "Men ertasi bilan ortga qaytaman. Sizlar ham qaytinglar", dedilar. Abu Ubayda ibn al-Jarroh: "Alloh taoloning qazoi taqdiridan qochyapsizmi?" degan edi. Hazrat Umar bu so'zni sendan boshqa odam aytsa edi: "Ey Abu Ubayda, ha, Alloh taoloning taqdiridan, Alloh taoloning taqdiriga qochyapmiz. Agar sening bir tuyang yo'qolsa, u bir yog' yam yashil o'tloq va bir yog'i kovjiragan vodiyda turgan bo'lsa, tuyangni ulardan qaysi birida o'tlashni Alloh taoloning irodasiga bog'liq deb bilmaysanmi?" dedilar. Shu vaqt Abdurrahman ibn Auf kelib qoldi.
u bir ish bilan band bo'lgani uchun bungacha u yerda yo'q edi. U bu haqda men ham ba'zi bir narsalarni bilaman. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning vabo chiqqan yerga kirmangiz va siz turgan joyda vabo bo'lsa, u yerni tark etmangiz deganlarini eshitganman, deb aytdi. Shu kunlarda qaysi mamlakatlarda karantin joriy etgan bo'lsa, ular bu vaboni ma'lum darajada cheklab qo'yishdi. Karantin unchalik inobatga olmagan joylarda vabo tarqalib bormoqda. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu muhim narsani boshdanoq o'z sahobalariga aytib berganlar. Shundan so'ng Hazrat Umar Alloh taologa hamd va sanolar aytib ortlariga qaytib ketdilar. Hazrati Musavvar ibn Mahrama rivoyat qilib deydi. Hazrat Umar ibn Xattob sog' bo'lgan chog'larida birovni o'zingizdan keyin xalifa etib tayinlab qo'yingiz deb iltimos qilganida u zot inkor etdilar. So'ngra bir kuni u zot minbarga tashrif buyurib bir necha gaplarni aytgach shunday dedilar: agar men qazo topsam, ishingiz 6 kishiga topshiriladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafotlari oldida ulardan roziliklarini bildirganlar Hazrat Ali ibn Abu Talib va uning misli Hazrat Zubayr ibn al-Avam, Hazrat Abdurrahman ibn Auf va uning misli Hazrat Usmon ibn Affon, Hazrat Talha ibn Ubaydulloh va uning misli Hazrat Sa'ad ibn Malik yana dedilar: ogoh bo'linglar, men sizlarning barchangizga qaror chiqarishdan Alloh taoloning taqvosini ixtiyor qilish va taqsimlashdan adolatni ixtiyor qilishni buyuriyman. Abu Jaffar rivoyat qilib deydi: Hazrat Umar ibn Xattob kengash a'zolariga o'z ishingiz bo'yicha maslahatlashinglar. Agar 2-2tadan bo'lib qolsa, yana maslahatlashinglar. Agar 4-2 bo'lsa, unda ko'pchilikni so'ziga bo'ysinlar, dedilar. Hazrat Zayd ibn Aslam o'z otasidan rivoyat qilib deydi: Hazrat Umar dedilar: agar maslahatlashuvda 3-3dan bo'lib qolsa, unda qaysi tomonda Hazrat Abdurrahman ibn Af bo'lsa, u tomondagi kishilarning gaplariga quloq solinglar va bo'yinsininglar. Hazrat Abdurrahman ibn Sa'd rivoyat qilib deydi: Hazrat Umar roziyallohu anhu jarohatlanganlarida Suhayb sizlarga imomlik qiladi, deb 3 marta takrorladilar. Ya'ni Hazrat Suhaybni namozlariga imom etib tayinladilar. Yana dedilar: bu ish bo'yicha o'zaro maslahatlashinglar. Bu ish 6 kishiga topshirilgan. Kimda kim sizga qarshilik bildirsa yoki bo'yin tovlasa, kallasini olib tashlang. Xalifani saylash bu 6 kishining mas'uliyatidir. Bu paytgacha Suhayb imomlik qilib turdi. Hazrat Anas ibn Malik rivoyat qilib deydi: Hazrat Umar roziyallohu o'z vafotidan biroz vaqt oldin Hazrat Abu Talhaga shunday deb xabar jo'natgan: ey Abu Talha, siz o'z qavmingiz Ansoridan 50 kishini olib kengash a'zolari oldiga boring. Ular o'zlaridan birovni amir etib tayinlamagungacha ularni tark etmang. Ey Alloh, sen ular ustidan mening xalifamdirsan. Ishoq ibn Abdulloh rivoyat qilib deydi: Hazrat Abu Talha o'z sheriklari bilan qisqa vaqt Hazrat Umarning qabrlarida to'xtab turdi. Shunda kengash a'zolari bilan birga bo'lib turdi. So'ngra kengash a'zolari o'z ixtiyorlarini Hazrat Abdurrahman ibn Auf kimni xalifasi uni amir etib tayinlab qo'ysin,
deb topshirib qo'yilganlarida Hazrati Abu Talha o'z sheriklari bilan Hazrati Usmonga bayat qilmagungacha Hazrat Abdurrahman ibn Awfning eshigida bo'lib turdilar. Hazrat Salma ibn Abu Salma o'z otasidan rivoyat qilib deydi. Hazrat Usmonga eng birinchi Hazrat Abdurrahman ibn Awf bayat qildi. So'ngra Hazrat Ali bayat qildi. Hazrat Umar ozodlikka chiqargan quli Umar ibn Umayr ah o'z buvasidan rivoyat qilib deydi. Hazrat Usmonga eng birinchi Hazrat Ali bayat qildi. So'ngra qolgan kishilar bayat qilishdi. Buxoridagi yana bir rivoyatga ko'ra Hazrat Umar roziyallohu namozning boshlayoq Allohu akbar deb turganlarida qotilona hamla bo'lgan. Hazrat Umar jarohatlangan holatlarda Hazrat Abdurrahmonni qo'lidan ushlab imomlikka o'tkazib qo'ydilar. Hazrat Abdurrahman ibn Auf namozni qisqaroq o'qidilar. Hazrati Muslih Mu'ad radhiyallohu anhu Hazrat Usmonning xalifa etib saylanish paytida Hazrat Abdurrahman ibn Aufning rolini bayon etganlar. Yuqorida keltirilgan ikki rivoyatdan bir joyda ma'lumotlar farq qiladi. Qolgan narsalar o'shandaydir. Uzot radhiyallohu anhu dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu jarohatlanganlarida o'zlarining oxirgi vaqt soati kelib qolganini sezib, 6 kishi borasida ular o'zlaridan birini xalifa etib saylab olsinlar deya vasiyat qildilar. U 6 kishi Hazrat Usmon, Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahmon ibn Auf, Hazrat Sa'd ibn Waqqos, Hazrat Zubayr va Hazrat Talhalar edi. Bundan tashqari Hazrati Abdulloh ibn Umarni ham maslahatlashish uchun bu guruhga qo'shdilar. Ammo uni xalifalikka haqli deb ko'rsatmadilar. Yana shunday vasiyat qildilarki, bu kishilarning barchasi 3 kun mobaynida qaror chiqarib olsinlar. Bu 3 kun uchun Suhaybni namozga imom etib tayinladilar va maslahatlashuv nazoratchilariga Miqdod ibn Asvadga topshirib shunday ko'rsatmalar berdilar. Siz ularning barchasini bir joyga jamlab qaror chiqarishga majbur qiling va o'zingiz qilich olib eshikda soqchilik qilasiz. Yuqorida keltirilgan rivoyatlarda soqchilik borasida Hazrat Talhaning nomi zikr qilingan, biroq ikkinchi Xalifa roziyallohu anhu turli manbalardan chiqargan natijalaridan soqchilik vazifasi Miqdod ibn Asvadga topshirilgan edi. Kim borasida ularning barchasi ham fikr bo'lsalar, unga barchalar bayat qilsinlar. Agar birov uni inkor etsa, uni qatl etib qo'ying. Agar ikkala tomon 3 kishidan bo'lib barobar bo'lib qolsa, unda Abdulloh ibn Umar ulardan kimni tavsiya etsa, u xalifa bo'lsin. Agar uning qaroriga ular rozi bo'lmasalar, unda Abdurrahman ibn Auf kimni tavsiya etsa, u xalifa bo'lsin. Oxir oqibat 5 sahoba kengashdi. Zero o'sha payt Hazrat Talha Madinada emas edi. Ammo hech qanday natija chiqmadi. Uzoq bahsdan so'ng Hazrat Abdurrahman ibn Auf shunday dedi: "Ma'qul, kimki o'z nomini qaytarib olmoqchi bo'lsa, u gapirsin." Barchasi tin olib turishdi. Shunda Abdurrahman ibn Auf: "Eng birinchi men o'z nomimni qaytarib olaman," dedi. So'ngra Hazrat Usmon ham shunday dedilar. Qolgan 2 kishi ham ana shunday qilishdi. Hazrat Ali sukut saqlab turdilar. Nihoyat u kishi Hazrat Abdurrahman ibn Aufdan: "Siz qaror chiqarishda hech kimning tarafini olmaysiz," deya ahd oldilar.
va barcha ish Hazrat Abdurrahman ibn Avfga topshirildi. Hazrat Abdurrahman ibn Avf 3 gün Madinada uyma-uy kirib, erkak va ayollardan kimning xalifa bo'lish haqida so'rab chiqdi. Ularning barchasi biz Hazrat Usmonning xalifaligini ma'qul ko'ramiz dedilar. Chunonchi u Hazrat Usmonning haqqiga o'z qarorini e'lon qildi va u zot xalifa bo'ldilar. Yana bir boshqa rivoyat ham bor. U o'ta uzun. Xudo xohlasa, uni Hazrat Abdurrahman ibn Afning qolgan zikrida bayon etaman. Agar kerak bo'lsa, uni alohida keyinchalik aytib bersam bo'ladi. Bu uzunroq rivoyat. Mening fikrimcha, Hazrat Usmon yoki Hazrat Umarning zikrida ham aytib berish mumkin. Bundan qat'iy nazar, Hazrat Abdurrahman ibn Auf sirat va ezguliklari zikr hali ham bor. Uni Xudo xohlasa, kelgusi xutbada aytib o'taman. Barhal uske bavajood bhi kuch hissa hai Hazrat Abdurrahman bin Auf ka zindagi ke waqiat ka unki nekiyon ka unki sirat ka wo inshaallah taala aainda bayan hoga khud mein. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَاذْكُرُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ